Bugun sizlar bilan kardiologiyaga oid bo'lgan muhim bir mavzulardan biri surunkali yurak yetishmovchiligini zamonaviy davolash usullari haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, demak, surunkali yurak yetishmovchiligini davolashimizda bizda asosan 3 ta bosqich farqlanadi. Birinchi bosqichimiz bu medikamentoz davolash usuli. Medikamentoz davolash usuli, ya'ni dori moddalar bilan davolash usuli. Ikkinchi bosqichimiz bu venoz dimlanishga qaratiladi. Ya'ni surunkali yurak yetishmovchiligining muhim bir belgilaridan biri qo'l oyoqlarda va tanamizning turli qismlarida suyuqliklarning yig'ilishi. Demak, aynan venoz dimlanishni kamaytirishga qaratilgan chora-tadbirlar bo'ladi. Uchinchi bosqichimiz zaruriyat bo'lganda yurak qurilmalari, device'lardan foydalanishga qaratilgan bo'ladi. Demak, surunkali yurak yetishmovchiligini davolash bo'yicha Yevropa kardiologlar jamiyatini medikamentoz davolashda maxsus o'zini standart davolash usuli tavsiya qilingan. Bu standart davolash usulimizda 4 guruh dori vositalarini muntazam iste'mol qilish, ya'ni muntazam qabul qilish tavsiya qilinadi. Demak, bular qaysi guruh dorilari? Birinchi guruh dorimiz bu angiotenzinga aylantiruvchi ferment ingibitorlari. Ya'ni ruschasiga aytganda APF ingibitorlar deb ataymiz buni. Ya'ni angiotenzinga aylantiruvchi ferment ingibitorlari. Bu gruppa dorilar sizlar uchun ma'lum va mashhur bo'lgan oxiri pril so'zi bilan tugaydigan dorilar hisoblanadi. Misol uchun bular enalapril, lizinopril, ramipril, ramipril, yana bitta dori perindopril kabi oxiri pril so'zi bilan yakunlanadigan dorilar angiotenzinga aylantiruvchi ferment ingibitorlari hisoblanadi. Aynan bular surunkali yurak yetishmovchiligini davolashda birinchi guruh dori vositalari hisoblanadi. Nima uchun bular surunkali yurak yetishmovchiligini davolashda ishlatiladi? Sababi aynan surunkali yurak yetishmovchiligini patogenezida buyrakka bog'liq bo'lgan, mana bu buyrakimizga bog'liq bo'lgan angiotensin 2 ni sintezini oshishi, bu esa tanamizda, ya'ni angiotensin 2 retseptorining sintezini oshishi, bu esa qon tomirlarini spazmiga, tanamizda qon tomirlarini spazmiga, tomir spazmi. Bundan tashqari buyraklar orqali suvni qonga reabsorpsiyasini kuchayishiga, bosh miyadan maxsus gormon, ya'ni vazopressin gormoni sintezi oshishiga, bu ham bir vaqtni o'zida ham qon tomirlarga, ham buyrakka ta'sir qiladi. Buyrakda suvni reabsorpsiyasini, ya'ni qonga qayta so'rilishini oshiradi, qon tomirlarini spazmini kuchaytiradi. Bularning hammasi birgalikda yurakka keladigan yuklamani, ya'ni yurakka qaytib keladigan suyuqlik miqdorini, yuklamani oshirib yuboradi va o'zi qiynalib ishlayotgan yurakka battar kuchli nagruzka beradi. Aynan shu nagruzkani kamaytirishga qaratilgan moddalar hisoblanadi. Ya'ni biz angiotenzinga aylantiruvchi ferment ingibitorlarini berish orqali mana bu angiotensin 2 retseptorlarini va angiotensin 2 hosil bo'lishini bloklaymiz. Bu orqali bir vaqtning o'zida ham tomir spazmi yo'qoladi, ya'ni qon tomiri kengayadi. Qon tomiri kengaygandan keyin periferiyada suyuqlik ma'lum bir miqdorda ushlab qolinadi va yurakka keladigan yuklama kamayadi. Bundan tashqari vazopressin sintezi, aldosteron gormoni, buyraklarda aldosteron degan gormon sintezini kamaytiradi va bu orqali mana bu suvni buyrakdan qonga qayta reabsorpsiyasini ham kamaytiradi. Bularning barchasi birgalikda yurakka keladigan yuklama, preload deb qo'yamiz buni inglizchasida,
preloadni kamaytiradi va bu orqali yurakni remodelatsiyasini, ya'ni gipertrofiya dilatatsiya bo'lishini kamaytirish orqali yurak yetishmovchiligini davolashda ishtirok etadi. Demak, birinchi guruh dorimiz angiotenzinga aylantiruvchi ferment ingibitorlari. Agar angiotenzinga aylantiruvchi ferment ingibitorlariga qarshi ko'rsatma bo'lsa, biz angiotenzin retseptor antagonistlari bo'lgan dorilardan foydalanishimiz mumkin. Demak, endi ikkinchi guruhda dori. Aynan buni o'rniga, ya'ni APF ingibitorlarining o'rniga qo'llashimiz kerak bo'lgan dorilar. Angiotenzin retseptor blokatorlar deb qo'yamiz yoki angiotenzin retseptor antagonistlari. Xo'p, bularga oxiri sartan so'zi bilan tugaydigan dori vositalari kiradi. Misol uchun valsartan. Bizga ma'lum va mashhur bo'lgan Valsakor degan dorimiz tarkibida bor. Valsakor. Bu uni savdo nomi. Yoki Valadib degan dorilar bor. Valadib. Aynan bularning tarkibida valsartan dorisi bor. Yoki bo'lmasam Lazartan degan dorimiz bor. Bu xalqimizga juda ham ma'lum va mashhur bo'lgan Larista. Lartenza nomlari bilan yuritiladi. Lartenza. Demak, angiotenzinga aylantiruvchi ferment ingibitorlariga qarshi ko'rsatma bo'lganda, biz angiotenzin retseptor antagonist yoki blokatorlar bo'lgan sartanlardan foydalanishimiz mumkin. Aynan bu sartanlarning ta'sir mexanizmi ham xuddi shu jarayonga ta'sir qiladi. Faqat bunda angiotenzin hosil bo'lishini emas, uni tegishli organlarga, ya'ni misol uchun gipotalamusga, qon tomirlarga yoki buyraklarga u yerdagi angiotenzin ikki retseptorlarini bloklaydi. Retseptorlarni bloklash orqali bu ham qon tomir spazmini kamaytiradi, vazopressin sintezini kamaytiradi, sud reabsorpsiyasini kamaytiradi va bu orqali preloadni kamaytiradi. Sodda qilib aytganda, angiotenzin retseptor blokatorlari bilan angiotenzinga aylantiruvchi ferment ingibitorlarini umumiy effekti bir xil. Shuning uchun yoki biz angiotenzinga aylantiruvchi ferment ingibitorlarini yoki angiotenzin retseptor antagonistlari bo'lgan sartanlardan foydalanishimiz mumkin. Bundan tashqari bularga yana kandesartan, telmisartan kabi dori vositalarini ham kiritamiz. Bularning turlari juda ham ko'p. Oxiri sartan bilan tugaydigan dori vositalari hisoblanadi. Xo'p, uchinchi guruhda dorilar. Bu guruhda dorilarni mana bu drop qo'yganmiz. Drop emas, bu plus bo'ladi. Bu guruhda dorilarni biz yoki APF ingibitorlariga qo'shib, yoki angiotenzin retseptor antagonistlariga qo'shib birgalikda berishimiz mumkin. Bular natriy uretik peptid natriy uretik peptidni aktivatorlari hisoblanadi yoki natriy uretik peptidlar sintezini oshiruvchi moddalar hisoblanadi. Qanday qilib buni sintezini oshiradi? O'zi natriy uretik peptidlar yurakda bo'ladi. Yurakning asosan bo'lmachalarida maxsus retseptorlari bor. Bu bo'lmachalardagi maxsus natriy uretik peptidlar bo'lmachalarda suyuqlik yig'ilib dimlanadi-ku, shu paytda hosil bo'ladi va uni sintezini oshishi bu bo'lmachalarda suyuqlik ko'p yig'ilganligini va bo'lmachalar kengayib devoriga bosim berayotganligini bildiradi. Ya'ni sodda qilib aytganda dimlanishni bildiradi. Natriy uretik peptidlar bo'lmachalarda dimlanish bo'lganda orta boshlaydi va bu natriy uretik peptidlar bevosita buyrakka ta'sir qiladi. Buyrakka qanday qilib ta'sir qiladi degan savol tug'iladi. Buyrakka ikki xil yo'l bilan ta'sir qiladi. Bu yerda sxematik tarzda qilib qo'ydim. Birinchi yo'li bu renin sintezini bloklaydi. Renin sintezini bloklaydi. O'zi bilasizlar, RAS sistemasi bor. RAS organizmimizda renin angiotensin aldosteron sistemasi. Aynan shu sistemaning birinchi qismi renin hisoblanadi. Shu renin sintezini bloklash orqali qolgan jarayonlar, ya'ni angiotensin 2 ning hosil bo'lishini bloklaydi va bevosita mana bu effektlar hammasi yo'qoladi. Ya'ni vazopressin sintezi, sut reabsorpsiyasi, qon tomir spazmi hammasi aldosteron sintezi yo'qoladi. Ikkinchi effekti bo'lsa, ikkinchi effekti
natriy uretik peptid deyapmiz, ya'ni natriyni diurezini kuchaytiradi. Natriyni sidik bilan chiqadigan diurezini organizmda ko'paytiradi, ya'ni diurezni kuchaytirishi natijasida natriy bilasizlar o'zi bilan nima olib ketadi? Suvni organizmdan olib chiqib ketadi va qon tarkibidagi suyuqlik miqdori buyrak orqali tashqariga chiqadi va natijada yurakka keladigan dimlanish, ya'ni preload kamayadi. Va bu orqali yurakka yuklama kamaydimi, yurak yaxshi ishlaydi va faoliyati yaxshi tiklanadi degani. Xo'p, natriy uretik peptid aktivatorlari bo'lgan modda bu sizlarga ma'lum va mashhur bo'lgan bu sakubitril dorisi. Bu sakubitril dorisi to'g'ridan to'g'ri natriy uretik peptidlar sintezini aktivatsiya qilmaydi. Tushunib olinglar. Organizmimizda neprilizin degan ferment bor. Organizmda neprilizin degan ferment bor. Aynan sakubitril mana shu fermentni blokatori hisoblanadi. Neprilezinning o'zini vazifasi nima desa, neprilizin mana bu natriy uretik peptidlarni organizmda parchalab faoliyatini to'xtatib qo'yadi. Biz demak neprilezinni bloklaydigan bo'lsak, natriy uretik peptidlar faolligi oshadi va ular qolgan effektni hosil qilib beradi. Tushunarligi? Xo'p, endi men sizlarga birinchi gruppa medikamentni davolashda birinchi gruppa dorisini aytdim. Endi optimal davo, ya'ni siz nima tavsiya qilasiz deganda, men aynan angiotensin retseptor antagonisti yoki angiotensinga aylantiruvchi ferment ingibitori bilan birga natriy uretik peptidlarni aktivator bo'lgan moddani kombinatsiyasini tavsiya qilaman. Misol uchun xalqimizga ma'lum va mashhur bo'lgan Yuperio degan dori bor. Yuperio yoki buni analogi bo'lgan Sakurtan degan dori bor. Sakurtan. Aynan mana shu ikkala dorini tarkibida nima bor tarkibida? Tarkibida valsartan plus natriy uretik peptid aktivatori sakubitril bor. Mana bu ikkala dori birgalikda kombinatsiya qilib qo'llanganda juda zo'r effekt beradi. Biz qachon buni qo'llaymiz? Qachonki yurak fraksiyasi pasaygan bemorlarda. Yurak fraksiyasi saqlangan holatda yurak yetishmovchilik bo'lganda odatda bu gruppa dorilardan faqat bittasi, asosan angiotensin retseptor antagonisti yoki angiotensinga aylantiruvchi ferment ingibitorlarini beramiz. Xo'p, birinchi gruppa dorilar sizlarga menimcha tushunarli. Endi ikkinchi gruppa haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, endi ikkinchi gruppa dorilarimiz bu beta blokatorlar. Beta blokatorlar ham yurak yetishmovchiligida ishlatiladigan asosiy dori gruppasiga kiradi. Beta blokatorlar bilasizlar ikkita gruppaga bo'linadi. Selektiv va noselektiv. Selektiv beta blokatorlar bu yurakdagi beta 1 adrenal retseptorlarni blokatorlari hisoblanadi. Bulardan eng mashhur bo'lgan 3 ta dorisini sizlarga aytib o'taman. Bular bisoprolol, nebivolol hamda metoprolol. Mana shu 3 ta gruppa dori selektiv beta blokatorlarga misol bo'la oladi. Noselektiv beta blokatorlaridan propranolol, ya'ni anaprilin nomi bilan mashhur bo'lgan dori hamda karvedilol. Propranolol bir vaqtning o'zida beta 1,
2, 3 retseptorlarni bloklash xususiyatiga ega. Karvedilol esa alfa 1, alfa 2 va beta 1 adrenal retseptorlarni bloklash xususiyatiga ega. Bu gruppani ahamiyati nimada? Bu gruppada umuman beta blokatorlar bilasizlar, yuragimizda bilasizlar, 3 ta qism bor. Bular sinoatrial tugun, atrioventrikulyar tugun hamda kardiomitsit. Mana shu uchalasida sinoatrial tugun, atrioventrikulyar tugun hammasi simpatik nerv sistemasi tomonidan beta 1 adrenal retseptorlar bilan ta'minlangan bo'ladi va beta 1 adrenal retseptorlar agar simpatik nerv sistemasi aktivligini oshirishsa, yurak yetishmovchiligida bilasizlar, simpatik nerv sistemasi aktivligi oshib ketadi. Biz shu aktivlikni kamaytirishimiz kerak bo'ladi. Aynan bu yurakda bo'lganligi uchun beta 1 adrenal retseptorlarni faoliyatini pasaytirish orqali, ya'ni sinus tugunga ta'sir qilamiz, avo tugunga ta'sir qilamiz va kardiometrisga ta'sir qilish orqali yurak urish sonini, ya'ni heart rate'ni pasaytiramiz. Yurak urish sonini kamaytirish orqali yurakni odatdagi, normadagidek, ya'ni pulsini +60 atrofida saqlash, ya'ni +60-70 atrofida saqlash orqali yurakni normal qisqarishini va yurak normal qisqarganda koronar qon tomirlar orqali yaxshi qon bilan ta'minlanishini amalga oshiramiz va bu orqali yurakni yaxshi qon bilan ta'minlanishiga va yurakni sifatli qisqarishiga sabab bo'ladi va yurak yetishmovchiligini yaxshi davolaydi. Endi siz nimani tavsiya qilasiz degan savol tug'iladi. Men albatta karvedilol dorisini tavsiya qilaman. Bu eng mashhurlardan biri Cardiva nomi bilan yuritiladigan dori hisoblanadi. Endi buni turlari ko'p. O'zingizga ma'qul amaliyotingizni sinaganini qilaverasiz. Karvedilolda beta blokatorlarda qanday o'ziga xos xususiyati bor? Qarang. Bu ham alfa 1, ham alfa 2, ham beta 1 ni bloklaydi. Ya'ni bir vaqtning o'zida qon tomirlaridagi alfa 1 ni ham, alfa 2 ni ham bloklaydi. Bundan tashqari yurakdagi beta 1 retseptorlarni ham bloklaydi. Natijada e'tibor bering, ham yurak urishini kamaytiradi, ham mana bu periferik qon tomirlarini kengaytirib beradi. Periferik qon tomirlar kengaytiradigan bo'lsa, bu keyinchalik nima qiladi? Yurakka keladigan yuklama preloadni kamaytiradi va yurakni remodulyatsiyasini oldini olishga, sifatli remodulyatsiya bo'lishiga sabab bo'ladi. Yurak yetishmovchiligi bor bemorlarda beta blokatorlardan karvedilol ayniqsa sifatli effekt beradi. Tushunarlimi? Demak, bu ikkinchi gruppa dorimiz beta blokatorlar ekan. Beta blokatorlar. Endi uchinchi gruppa doriga to'xtalib o'tamiz. Buni tozalab tashlang. Xo'p, uchinchi gruppa dorimiz bular aldosteron antagonistlari. Aldosteron antagonisti. Bilamizki, organizmda renin-angiotensin aldosteron sistemasi bor. Renin-angiotensin aldosteron sistemasi. Aynan shu sistema organizmda gemodinamikani boshqarishda muhim bo'lgan sistemalardan biri hisoblanadi. Qarang. Bu renin-angiotensin aldosteron sistemasida birinchi yurakdan nima chiqardi? Bu yurakdan renin moddasi sintezlanadi. Bu renin moddasi jigarda aldosteron angiotensinga aylantiruvchi ferment ishtirokida nimaga aylanadi bu? Angiotensin 1 ga aylanadi. Angiotensin 1 o'pkada bu yerda angiotensinogen adashib ketdim. Jigarda angiotensinogen, angiotensinogen jigarda bo'ladi. Renin angiotensinogenni angiotensin 1 ga aylantirib beradi. Angiotensinga aylantiruvchi fermentlar ta'sirida angiotensin 1 2 ga aylanadi. Mana bu ferment ta'sirida. Angiotensin 2 esa o'zini effektini ko'rsatadi. Effektlari juda ko'p.
Asosiylarni sanab o'taman. Asosiylardan birinchisi bu aldosteron sintezi. Aldosteron sintezini kuchaytirib beradi. Ikkinchisi qon tomirlarida spazm chaqiradi. Spazm. Uchinchisi vazopressin sintezi. Vazopressin sintezi. Bundan tashqari ichaklarda suvni reabsorpsiyasini, ichaklarda suvni so'rilishini kuchaytiradi va hokazo boshqa effektlari mavjud. Asosiy shu 3 ta effekti bor. Angiotensin 2 shu uchalasini kuchaytirib beradi. Aynan shulardan eng kuchli ta'sir qiladigan aldosteron hisoblanib, bu aldosteron sintezini oshishi organizmda natriy bilan suvni reabsorpsiyasini kuchaytirib yuboradi va organizmdan kaliyni chiqib ketishini kuchaytiradi. Ya'ni organizmda natriy bilan suv ko'payib ketadi, qon tomirida suv yig'ilib, dimlanib ketadi. Kaliy esa CD bilan tashqariga chiqib ketib qoladi. Endi aynan bizga mana shu effektni orqaga qaytarish uchun, ya'ni qonda suyuqlik dimlanishini kamaytirish uchun va qondagi kaliy miqdorini normallashtirish uchun qaysi gruppa dori kerak ekan? Aldosteron antagonistlari. Bu gruppa dorilar misol uchun verashpiron bor. Verashpiron hammamizga mashhur bo'lgan, bilasizlar, bu tarkibi spironolakton va eplerenon degan spironolakton va eplerenon deb yuritiladigan dorilar. Spironolakton savdo nomida verashpiron bo'lib chiqadi. Eng mashhurlardan biri eplerenon esa espiro. Aslida bu gruppa dorilarda tarkibi spironolakton, eplerenon bo'lgan juda ko'p dorilar bor. Lekin bizga mashhur va sifati tasdiqlangani, ko'p tadqiqotlardan o'tgani bu verashpiron hamda espiro kabi dorilar hisoblanadi. Aynan shu dorilar aldosteronni bloklab qo'yadi. Va aldosteronni bloklanishi natijasida mana bu natriyni qonga qayta so'rilishi, suvni qonga qayta so'rilishini kamaytiradi. Ya'ni qonda natriy bilan suvni dimlanishini kamaytirib, qon tomirlarida kaliyni esa buyrakda ko'p chiqib ketishini kamaytiradi va organizmda kaliyni ko'paytirib, natriy va suvni kamaytirib beradi. Bu orqali yana xuddi o'sha biz aytgan effekt, suyuqlik, qonda suyuqlik miqdori kamaydi degani bu yurakka keladigan yuklamani, ya'ni preloadni kamaytiradi va bu orqali yurakni remodelatsiyasini oldini oladi. Demak, bu aldosteron antagonistlari bo'lgan 3-gruppa dorilar hisoblanadi. Endi keyingi gruppaga o'tamiz. Xo'p, endi do'stlar, surunkali yurak yetishmovchiligini davolashni medikamentoz terapiyasini 4-chi eng muhim dorilardan biri bo'lgan SGLT2 ingibitorlari haqida gaplashib o'tamiz. SGLT2 ingibitorlari o'zi nima degani? SGLT2 bu S so'zi sodium degani. Sodium G glukoz L linked T transportyor. Ya'ni buyraklarda, mana bu buyraklar organimizda shunday transportyorlar bor. Mana bu qon tomir bo'ladigan bo'lsa, qon tomirdan glukozani va natriyni mana bu buyrakda reabsorpsiya bo'ladi-ku, buyrak egri buyrak kanalchalaridan qonga reabsorpsiya qayta o'tishini ta'minlaydigan ham glukoza, ham natriyni qonga o'tishini ta'minlaydigan, ham glukozani, ham natriyni qonga o'tishini ta'minlaydigan maxsus transportyor bor. Bu transportyorning nomi SGLT deb ataladi. Ya'ni sodium glucose like transportyor. Bu ikkita turi bor. Birinchi turi ichaklarda bo'ladi, ikkinchi turi aynan mana bu buyraklarimizda bo'ladi. Buyrakdagi kanalchalardan qonga ham glukozani, ham natriyni qayta so'rilishini ta'minlaydi, ya'ni reabsorpsiya bo'lishini ta'minlaydi. Buning natijasida qonda natriy bilan glukoza
glyukoza miqdori ortadi. Va bilasizlar, natriy ham glyukoza ham giperosmolyar bo'lganligi uchun o'zi bilan suvni tortadi va qonda suyuqlik miqdorini, ya'ni qon bosimini oshiradi. Ya'ni qonda gipervolyumiya, ya'ni qonda suyuqlik miqdori ortadi. Bu orqali qon bosimi ortadi. Bu bir tomondan nimaga ta'sir qiladi? Bu preloadga ta'sir qiladi. Preload. Ya'ni yurakka keladigan yuklamani ham oshirib yuboradi va bu yurak yetishmovchiligini yanada kuchaytirib yuboradi. Aynan SGLT2 ingibitorlari mana shu aytaylik, mana bu dori preparatisiga aynan shu mana bu transportyorni bloklaydi. Transportyorni bloklashi natijasida glyukoza ham, natriy ham buyraklardan qonga reabsorpsiya bo'lmaydi va natijada qonda natriy miqdori ham kamayadi. Glyukoza miqdori ham kamayadi. Bu SGLT2 ingibitorlar nima uchun qandli diabet kasalligida qo'llangan? Sababi ular buyrakdan qonga glyukoza reabsorpsiyasini kamaytirib, qondagi glyukoza miqdorini kamaytirganligi uchun qandli diabetda qo'llangan. Endi bu dorilar nima uchun yurak yetishmovchiligida qo'llanilyapti? Sababi ham natriyni, ham glyukozani buyrakdan ekskretsiyasini kuchaytiryapti, reabsorpsiyasini bloklash orqali. Natijada organizmda qon bosimini ham kamaytiradi. Chunki natriy bilan glyukoza o'zi bilan suvni ham olib chiqib ketadi va qondagi suyuqlik miqdori ham kamayadi. Preload ham kamayadi. Natijada preload kamayganligi tufayli yurakka keladigan yuklama kamayib, yurakni remodelatsiyasi, ya'ni yetishmovchiligini kuchayishini oldini oladi. Xo'p, SGLT2 ingibitorlaridan qaysi dorilarni bilasiz deganda, eng mashhur dorilar bular empagliflozin hamda dapagliflozin. Empagliflozin, dapagliflozin kabi dorilar bor. Bu dorilarni bilasizlar, xalqimizga ma'lum va mashhur bo'lgani Diampa, Emaglif kabi dorilar bor. Endi bularning turlari ko'p. Endi eng mashhurlari Diampa va Emaglif. Ikkalasining ham tarkibi empagliflozin. Bu dorilarni aynan biz surunkali yurak yetishmovchiligida 4-guruhli dori hisobiga beramiz. Ya'ni standart terapiyada 4 guruhli dorilarini berishimiz shart bo'ladi, eng so'nggi rekomendatsiyalarga ko'ra. Xo'p, empagliflozinlarda yana bir o'ziga, ya'ni mana bu SGLT2 ingibitorlarning yana bir o'ziga xos xususiyati shundaki, biz bu dorilarni berishimizda yurak yetishmovchiligidagi qon otib berish fraksiyasiga ahamiyat bermaymiz. Ya'ni har qanday fraksiyadagi yurak yetishmovchiligi bor bemorlarga berishimiz mumkin. Ba'zi guruhli dori vositalari, misol uchun aytaylik, beta blokatorlarni biz yurak yetishmovchiligi 35% dan, ya'ni qon otib berish fraksiyasi 35% dan past bo'lsa berishimiz mumkin emas. Lekin SGLT2 ingibitorlarni har qanday fraksiyada, aytaylik 30 fraksiya bo'ladimi, 40 fraksiya bo'ladimi, 50 fraksiya bo'ladimi, farqi yo'q. Har qanday yurak yetishmovchiligida berishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun o'ziga xos xususiyatga ega hisoblanadi bu guruhli dorilar. Demak, bitta qaytarib o'tib ketamiz. Surunkali yurak yetishmovchiligini davolashda 3 ta bosqich bor. Medikamentoz davo, venoz dimlanishni kamaytirishga qaratilgan davo va 3-bosqich yurak qurilmalaridan foydalanishga qaratilgan bo'ladi. Xo'p do'stlar, endi surunkali yurak yetishmovchiligini davolashni 2-bosqichi, ya'ni venoz dimlanishni kamaytirishga qaratilgan chora-tadbirlar haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, o'zi venoz dimlanish nima degani? Venoz dimlanish yurakni qon otib berish funksiyasini pasayishi hisobiga periferiyada suyuqliklarni yig'ilishi aynan venoz dimlanish hisoblanadi. Xo'p, qayerlarda suyuqliklar yig'ilishi mumkin? Albatta, birinchi o'rinda bu oyoqlarimizda va qo'llarimizda yig'ilishi mumkin. Mana bunday ko'rinishda oyoq qo'llar shishib ketib qoladi. Masalan, bemorlarda oyoqlarda shish, otiyok bo'ladi. Bundan tashqari
O'pkalarimizda suyuqlik yig'ilishi mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin, o'pkalarning pastki qismlarida ko'pincha suyuqlik yig'iladi va bu bemorning nafas olishini qiyinlashtiradi. Xo'p, buni o'pkalarimizda suyuqlikning yig'ilishini biz nima deymiz? Gidrotoraks deymiz. Toraks. Gidrotoraks deb qo'yamiz, suyuqlik yig'ilishi. Bundan tashqari qorinda suyuqlik yig'ilishi mumkin. Mana bu qorin. Bilasizlar, qorinda suyuqlik yig'ilishini bilamiz, assit deyiladi. Assit. Qorinda suyuqlik yig'ilishini assit deymiz. Bundan tashqari yuragimizda ham suyuqlik yig'ilishi mumkin. Ya'ni yurakning perikard qavatida buni gidroperikard deb qo'yamiz. Perikard. Biz medikamentsiz davolashda 4 ta gruppa dorilarni berishimizga qaramasdan yurak yetishmovchiligi kuchaysa va mana bu periferiyada suyuqliklar yig'iladigan bo'lsa, biz yurak yetishmovchiligini standart davosi qatoriga 5-gruppa dori vositalarini, ya'ni diuretiklarni, mochagon yoki siydiruvchi dori vositalarini qo'shamiz. Siydiruvchi dori vositalaridan bilamizki, 2 ta asosiy gruppa mavjud. Eng ko'p qo'llaniladigan gruppalardan bular qo'zloq diuretiklari. Aynan mana bu genli halqasi hisoblanadi. Bu nefron bo'lsa, nefronda mana bu qism genli halqasi. Mana bunday ketadigan qism. Aynan shu genli halqasini mana bu pastki qismi qo'zloq qismi deyiladi. Aynan shu qismiga ta'sir qiladigan diuretiklar bular qo'zloq diuretiklari deb ataladi. Qo'zloq diuretiklarini biz qo'llaganimizda bu yerda bilasizlar qaysi ionlar bo'ladi? Natriy bo'ladi bu yerda. Natriy, kaliy, magniy, kalsiy kabi ionlarni siydikdan qonga qayta reabsorpsiyasi xuddi shu yerda amalga oshadi. Bu osmotik ionlar qonga qaytib o'tganda o'zi bilan suvni tortib oladi va qonda suyuqlik miqdori ortib, mana bu periferiyalarda, ya'ni oyoqlarda, qorinda, o'pkalarda, yuraklarda suyuqlikning yig'ilishiga olib keladi va bu yurakka keladigan suyuqlik miqdorini yanada kuchaytirib, preloadni, ya'ni oldingi yuklamani yanada kuchaytiradi va yurak yetishmovchiligini battar kuchayishiga olib keladi. Demak, aynan biz qo'zloq diuretiklarni berganimizda mana bu ionlarni qonga qayta reabsorpsiyasi bloklanadi va natijada bu ionlar siydik bilan tashqariga chiqib ketadi. Ham natriy, ham kalsiy, ham magniy kabi ionlar siydik bilan tashqariga chiqib ketadi va bular o'zi bilan birgalikda suvni olib ketadi. Suvni olib ketish natijasida mana bu periferiyadagi oyoqlarda, o'pkada, yurakda, qorinlardagi suyuqlik miqdorlari ham siydik bilan chiqib ketganligi uchun suyuqlik miqdori kamayib, yurakka tushadigan yuklamani ham kamaytiradi. Shu orqali biz yurak yetishmovchiligini davolashda ikkinchi bosqichda periferiyada suyuqlik yig'ilganda venoz dimlanishni kamaytirish orqali biz yurak yetishmovchiligini davolashimiz mumkin. Xo'p, demak, qo'zloq diuretiklardan sizlarga ma'lum va mashhur bo'lgani bu furosemid. Dastlabki bosqichlarda intravenoz ko'rinishida bemorni qoniga to'g'ridan-to'g'ri intravenoz yuborish orqali 2-4 kubik, ya'ni 2 ml, 4 ml holatga qarab turib yuborish orqali biz mana bu periferiyadagi suyuqlik miqdorini kamaytirishimiz kerak bo'ladi. Keyinchalik esa bu furosemid bilan gospitalizatsiya qilib bemorni lecheniya qilganimizdan so'ng bemorni uyiga yozib berishda biz buni analogi bo'lgan tarasemid dorisini xalqimizga ma'lum va mashhur bo'lgan tarsit preparatini berishimiz mumkin bo'ladi. Shu tarsit preparatini har kunni berib bo'lmaydi. Buni o'zini sxematik ravishda beradigan bo'lsak, bemorning holatiga qarab turib beradigan bo'lsak, unda samarali effekt olishimiz mumkin. Odatda qanday sxema beramiz? Bemorga dastlabki mana birinchi furosemid bilan intravenoz yuborib 5 kun yoki 10 kun tanada shishlarni kamaytirganimizdan so'ng bemorga 5 mg tarsitni kun ora bir tabletkadan kun ora beramiz. Ya'ni 2 kunda bir. Kun ora bir tabletkadan beramiz. Jami 5 ta tabletka beramiz. 5 ta tabletka, undan keyin bu sxemani o'zgartiramiz. Bitta tabletkani endi 3 kunda bir ko'rinishida.
3 kunda bir yana 5 ta tabletka beramiz. Oxirida ya'ni 3 kunda bir 5 ta tabletka berdik. Bundan keyin bir haftada bir bitta tabletkadan bir haftada bir marta, ya'ni 7 ga 1 nisbatda bir haftada bitta tabletkadan 5 ta beramiz. Shu bilan qarabsizki, bemorda tanada suyuqliklar kamayib, yurak yetishmovchiligi ancha yengillanadi. Endi bu sxemamiz bemorning holatiga, tanadagi shish miqdoriga, elektrolitlar muvozanatini buzilishiga qarab turib o'zgarishi mumkin. Albatta, buni har bir shifokor bemorga individual o'zi tanlab beradi. Xo'p, bundan tashqari biz tezit diuretiklardan mana bu medikamentos tabletkaga qo'shimcha sifatida yozib berishimiz mumkin. Qo'zg'aloq diuretiklarning o'rniga. Bular qaysilar bo'ladi? Gidroxlortiazid, dixlortiazid. Albatta, bu tiazid diuretiklarni o'ziga xos xususiyatlaridan biri. Bu ham mana bu qo'zg'aloqdan keyingi yuqori qismda, mana bu sohada, nefronda natriy bilan magniyni reabsorpsiyasini kamaytirish orqali ekskretsiyasini kuchaytirib beradi va bu ham suyuqlikni o'z bilan tortib olganligi sababli oxir oqibatda preload, ya'ni yurakka keladigan yuklamani kamaytirib, mana bu periferik shishlarni kamaytirishda muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Demak, biz venöz zillanishni kamaytirishda qo'zg'aloq diuretiklari bilan birgalikda tiazid diuretiklaridan foydalanishimiz ham mumkin. Lekin bilasiz, qo'zg'aloq diuretiklari juda kuchli mochegonni bo'lganligi uchun bularni qo'llashda ehtiyotkorlik bilan qo'llashimiz talab qilinadi. Demak, surunkali yurak yetishmovchiligini davolashning ikkinchi bosqichida standart medikamentos davoga qo'shimcha ravishda agar periferiyada shishlar bo'lsa, ya'ni oyoqlarda shish, qorinda shish, o'pkada shish gidrotoriks ko'rinishida yoki yurakda shish gidroperikard ko'rinishida bo'ladigan bo'lsa, biz bularga diuretiklarni qo'shish orqali periferiyadagi suyuqliklarni kamaytirishimiz va yurakka tushadigan yuklamani kamaytirishimiz mumkin. Xo'p, endi do'stlar, surunkali yurak yetishmovchiligini davolashning 3-bosqichi, ya'ni yurak qurilmalaridan foydalanish haqida gaplashib o'tamiz. Bu yurak qurilmalaridan foydalanish yurak yetishmovchiligini eng zamonaviy va so'nggi bosqichda qilinadigan davolash usuli bo'lib, moddiy jihatdan juda ham qimmat va oxir oqibat yurak transplantatsiyasigacha olib keladigan davolash usuli hisoblanadi. Demak, boshladik. Birinchi bosqichimiz bu yurak qurilmalaridan foydalanishda qanday ko'rsatma bo'lishi kerak degan savol tug'iladi. Bilamizki, yurak yetishmovchiligini turlari ichida og'ir ko'rinishi bu yurakni qon otib berish fraksiyasini pasayishi bilan kechadigan turi hisoblanadi. Aynan yurakni qon otib berish fraksiyasi 35% dan pasayadigan bo'lsa va bemorda yurak qurilmalari orqali davolashga moddiy jihatdan imkoniyati bo'lsa, unda aynan yurak qurilmalaridan foydalanishimiz mumkin. Yurak qurilmalaridan foydalanishda 3 ta turga bo'lib olgan holatda foydalanishimiz mumkin. Albatta, bunda yurakni qon otib berish fraksiyasiga va qo'shimcha yurakdagi patologiyalarga e'tibor beramiz. Birinchi tur davolash usuli bu qorinchalarni sinxron qisqarishini ta'minlashga qaratilgan davolash usuli bo'lib, bunda e'tibor berasiz, bemorda giz tutami chap oyoq to'liq blokadasi bo'lsa, giz tutami ko'rsatma deb qo'yaman. Ko'rsatma. Buni ingliz adabiyotlarida left bundle branch block deydi. Men sodda qilib LBB deb qo'yaman va fraksiyani 35% dan past bo'lsa, qarang, ham LBB bor, ham fraksiya 35% dan past bo'lgan holatda bilamizki, giz tutami chap oyoq blokadasida 10 qorincha bilan 10 bo'lmacha ikkalasi asinxron qisqaradi. Sababi, aytaylik, mana bu qorinchalar desak, chap qorincha, o'ng qorincha desak, giz tutami o'ng qorinchaga va chap oldi chap oyoq tarmoqlarini beradi. Mana bu tomon blok bo'ladigan bo'lsa, ya'ni giz tutami chap oyoq to'liq blokada bo'lsa, impuls chap tomonga o'tkazish yo'llari orqali o'tmaydi va o'ng tomonga o'tkazish yo'li orqali tarqalib, undan so'ng birinchi, ya'ni o'ng qorincha qisqarib,
Keyin chap qorinchaga impuls muskullarda, ya'ni kardiometlar orqali o'tadi. Birinchi o'ng qorincha qisqaradi va keyin chap qorincha qisqaradi. Ya'ni qorinchalarda sinxron qisqarish, ya'ni bir vaqtda qisqarishi bo'lmaydi-da, ketma-ket qisqarishi kuzatiladi va natijada gemodinamikada yetarlicha o'zgarishlar beradi. Aynan shu qorinchalar sinxronizatsiyasini to'g'rilash, ya'ni resinxronizatsiyasini ta'minlash uchun biz bemorlarimizda maxsus kardiostimulyatorlardan foydalanishimiz mumkin. Demak, qorinchalar sinxronizatsiyasini ta'minlash uchun bizda maxsus kardiostimulyatorlar bor. Bular 2 kamerali, 3 kamerali kardiostimulyatorlar bor. Eng mashhurini aytib o'taman. CRT deb nomlanadigan cardio resynchronization therapy degani bu qorinchalar sinxronizatsiyasini ta'minlash degan ma'noda bo'ladi. 3 kamerali kardiostimulyatorlarning CRT hisoblanadi va bu CRT ni e'tibor berasiz yurakka joylanishiga. 3 ta elektrodi bor. Birinchi elektrodi keladida o'ng bo'lmachaga joylashadi. Ikkinchi elektrodi keladida o'ng qorinchaga joylashadi. Uchinchi elektrodi keladida chap qorinchaga joylashadi. Mana shu 3 ta elektrodlar orqali yurakni bo'lmacha va qorinchalarni sinxron qisqarishini va natijada mana bu yurakni qon o'tib berish fraksiyasini ko'tarilishiga, mana bu gis blokadalari o'rnini bilinmasligiga sabab bo'ladi. Ya'ni qorinchalarimiz sinxron qisqaradi va endi yurakni qon o'tib berish fraksiyasi ko'tarilib, bemorda qo'l oyoqlarda shish, hansirash, havo yetishmovchilik hislari belgilari bartaraf etiladi. O'zimizning amaliyotimizda bo'lgan holatlardan biri qon o'tib berish fraksiyasi 28% gacha tushib ketgan. Gis tutami chap oyoq to'liq blokadasi bor bemorga aynan CRT implantatsiya qilinganda, CRT bemorda qon o'tib berish fraksiyasi 56% ga ko'tarilgan va bemorda butunlay havo yetishmovchiligi, hansirash, qo'l oyoqlarda shish kabi belgilar butunlay bartaraf etilgan, bemorda juda zo'r effekt bergan. Demak, bu qorinchalar sinxronizatsiyasini ta'minlash uchun ko'rsatma gis tutami chap oyoq to'liq blokadasi bo'lishi kerak va qon o'tib berish fraksiyasi 35% dan past bo'lishi kerak. Shunday hollarda biz yurak qurilmalaridan, ya'ni device'lardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Hop, ikkinchi tur bu qorinchalar fibrillatsiyasini oldini olishga qaratilgan chora-tadbir hisoblanadi. Bilamizki, yurak ishemik kasallik, umuman yurak qon tomir kasalliklarini o'ziga xos bir xavfli mexanizmlaridan biri bu aritmogen xususiyati. Aritmogen. Ya'ni yurakda qon aylanish buzilishi bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar ko'pincha yurakda turli xil aritmiyalar chaqiradi va bu aritmiyalar qorinchalarni tartibsiz qisqarishiga va gemodinamik buzilishiga olib keladi. Shulardan eng ma'lum va mashhuri bu qorinchalar taxikardiyasi hisoblanadi. Qorinchalar taxikardiyasi bilamizki, EKGda maxsus mana bunday kengaygan komplekslar orqali shakllanadi va bu qorinchalar taxikardiyasi qisqa vaqt ichida, aytaylik 2-3 minut oralig'ida gemodinamik nostabil bo'lgan bemorlarda qorinchalar titrashiga va qorinchalar fibrillatsiyasiga olib keladi va qorinchalar fibrillatsiyasidan keyin asistoliya hamda bemorni o'limiga olib keladi. Demak, biz ikkinchi tur yurak yetishmovchiligini davolashimizda aynan aritmogen effektdan, ya'ni yurakda turli xil qorinchalar taxikardiyasi, qorinchalar fibrillatsiyasi bo'lgan bemorlarimizga biz maxsus qorinchalar fibrillatsiyasini oldini olishga qaratilgan 2D degan kardiostimulyator turidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. 2D degani bu yerga yozaman hozir. 2D implant ikkita implantatsiyalanuvchi kardiodefibrillator degani, ya'ni
qorinchalar fibrillatsiyasini oldini oladigan, agar fibrillatsiya kuzatilsa, katta shokli kuch berib, tok berib, bu fibrillatsiyasini bartaraf qilib, ritmni tiklaydigan maxsus kardiostimulyator turi hisoblanadi. Buni nomi 2D hisoblanadi. Implantatsionlovchi kardiodefibrillatorlar odatda 25 martadan 40 martagacha shok bera olish xususiyatiga ega. Ya'ni bemorda 40 martagacha qorinchalar fibrillatsiyasi kuzatilganda bularni sinusli ritmga tiklash xususiyatiga ega bo'ladi. Xo'p, mana bu 2D apparati. Bu apparat ko'pincha 2 kamerali bo'ladi va bu ikkita elektrodi, yurakni bittasi o'ng bo'lmachasiga va ikkinchi elektrodimiz o'ng qorinchaga o'rnatiladi. Bu ham xuddi kardiostimulyator singari tuzilishi jihatdan, funksional jihatdan bir xil, lekin o'ziga xos bitta xususiyati bor. Bu agar bemorda qorinchalar taxikardiyasi, qorinchalar titrashi yoki fibrillatsiyasi kuzatilgan paytda katta kuchlanish, ya'ni tok berib, shok deymiz buni, shok berib ritmni sinusli ritmga tiklashga qaratilgan device hisoblanadi, apparat hisoblanadi. Demak, yurak qurilmalaridan foydalanishda birinchisi, bu qorinchalar sinxronizatsiyasi buzilgan bo'lsa, ya'ni distami, chap oyoq to'liq blokadasi va fraksiya pasayib ketgan bemorlarda biz CRT asosan ba'zida 2 kamerali kardiostimulyator, ba'zida 1 kamerali kardiostimulyator ham qo'shishimiz mumkin. Asosan biz sifati va natijasi kafolatlangani bu CRT 3 kamerali kardiostimulyator. Bir elektrod o'ng bo'lmachaga, ikkinchisi o'ng qorincha, uchinchisi chap qorinchaga o'rnatiladi va shunda qorinchalarni sinxron qisqarishi kuzatiladi. Ikkinchi tur qorinchalar fibrillatsiyasini oldini olishga qaratilgan edi. Ya'ni bunda bemordagi yurak kasalligi aritmogenniy xususiyatga ega bo'lsa, ya'ni qorinchalar taxikardiyasi va qorinchalar titrash fibrillatsiyasi chaqiradigan xususiyati bo'lsa yoki oldin kuzatilgan bo'lsa, biz bularga 2D implantatsiyalanuvchi kardiodefibrillator o'rnatish talab qilinadi. Demak, bularda ko'rsatma fraksiya past va aritmogen xususiyat bor, ya'ni qorincha taxikardiyasi yoki fibrillatsiyasi kuzatilgan bo'lishi kerak bemorda. Bularga demak 2D implantatsiyasini qilishimiz mumkin. Uchinchi bosqich, ya'ni uchinchi tur davolash, bu bemorda qanot berish fraksiyasi keskin kamayib ketgan hollarda, ya'ni 25% va undan past bo'lgan hollarda qanot berish fraksiyasi, ejection fraction deymiz. Bemorga agar zudlik bilan donor topishning imkoni bo'lsa, bemorni to'g'ridan-to'g'ri yuragini transplantatsiya qilish kerak. Odatda yurak transplantatsiyasi juda ham qimmat va yurak donori topilishi juda ham qiyin. Shuning uchun transplantatsiyagacha bemorni tayyorlashimiz uchun maxsus LVAD degan qurilma ishlab chiqarilgan. Bu left ventricle assist device. Nomi shunaqa, ya'ni chap qorinchani yordamchi qurilmasi degan ma'noni bildiradi. Bu chap qorincha devorida infarkt o'tkazgan, og'ir yurak yetishmovchiligi chap qorincha bilan bog'liq bo'lgan bemorlarda uni vaqtincha o'rnini bosib turish uchun va yuragini transplantatsiyaga tayyorlash uchun kerak bo'ladigan qurilma hisoblanadi. Bu qurilma mana bunday tuzilishga ega, ko'ryapsizlar. Yurakni chap qorinchasiga maxsus operatsiya usuli bilan biriktiriladi va unda maxsus motor qismi bo'ladi. Ya'ni chap qorinchadan qonni so'rib oladi va bu qonni haydab berish xususiyatiga ega hisoblanadi. Qonni haydab berish orqali bu qon aortaga to'g'ridan-to'g'ri chiqariladi. Ya'ni bu LVAD qurilmasini bir uchi chap qorinchaga bo'lsa, ikkinchi uchi aortaga biriktiriladi operatsiya orqali. Natijada mana bu yerdagi chap qorinchadagi qon bu qurilma orqali ko'p qismi aortaga haydaladi va ozroq qismi chap qorinchaning o'zini qisqarishi hisobiga aortaga haydaladi va shu orqali yurakka keladigan yuklama kamayib, tanamizga qonni me'yorida yetkazib berish imkoniyatiga ega bo'ladi. Va bu qurilmamiz ancha-muncha qimmat bo'lganligi uchun, odatda bemorda imkoniyat bo'lmaganligi uchun bu qurilmani to'g'irlashga ulgurmaydi. Agar bemorda imkoniyat bo'lsa va bemor operatsiyaga, ya'ni yurak transplantatsiyasiga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsa, unday holatda
transplantatsiyagacha bo'lgan bosqichda biz bemorga livat qurilmasini o'rnatish orqali bemorni transplantatsiyaga tayyorlashimiz mumkin. Mana do'stlar, sizlar bilan surunkali yurak yetishmovchiligini zamonaviy davolash usullarini gaplashib o'tdik. Birinchi bosqichimiz bu medikamentoz terapiya hisoblanadi, ya'ni o'sha dori vositalari bilan davolash. Dastlabki bosqichda beta blokator va APF ingibitorlardan foydalanamiz. Keyingi bosqichda zarurat bo'lsa aldosteron antagonisti va sigletik ingibitorlarni qo'shib beramiz. Agar bemorda klinika saqlansa, yurakni qonatib berish fraksiyasi pasayadigan bo'lsa va bemorda venoz dimlanishlar kuzatiladigan bo'lsa, bilamizki, venoz dimlanishni kamaytirish uchun diuretiklardan, ya'ni siydiruvchi dori vositalaridan foydalanish orqali tanamizdagi suyuqlikni kamaytirishga qaratiladi. Agar bemorda qon otib berish fraksiyasi 35% dan pasayib ketadigan bo'lsa, biz bemorlarga yurak qurilmalari, ya'ni devicelardan foydalanishni taklif qilamiz va bunda bemorda yuragidagi patologiyaga qarab turib, agar bemorda qorinchalar sinxronizatsiyasi buzilsa, ya'ni bemorda gistutami chap oyoq to'liq blokadasi va fraksiya 35% dan past bo'lsa, bunday holatda biz bemorga kardiostimulyator implantatsiyasini amalga oshiramiz. Va kardiostimulyatorlardan eng mashhuri CRT hisoblanadi, 3 kamerali kardiostimulyator. Agar bemorda yurak yetishmovchiligi, qorinchalar taxikardiyasi, ya'ni aritmogenniy fon bilan ketayotgan bo'lsa, qorincha taxikardiyasi, titrash, fibrillatsiya bo'ladigan bo'lsa, bunday hollarda bemorga CRT emas, balki IKD, ya'ni implantatsiyalanuvchi kardiodefibrillator ustanovka qilamiz va bu orqali bemorda qorinchalar fibrillatsiyasini oldini olamiz. Va bu orqali to'siqdan yurak o'limi oldi olinadi. 3-bosqichda bemorda qon otib berish fraksiyasi 25% va undan pasayib ketgan hollarda bemorda yurak transplantatsiyasiga tayyorlaymiz va yurak transplantatsiyasigacha bo'lgan bosqichda bemorga maxsus livat qurilmasi, ya'ni chap qorincha o'rnini, chap qorinchani yordamchi qurilmasini qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va bunda chap qorinchadagi qonni bir qismi livat qurilmasi orqali aortaga to'g'ridan-to'g'ri haydab beriladi. Do'stlar, bizning ijtimoiy tarmoqlarimizda Cardioscience nomi bilan yuritiladigan kanallarga a'zo bo'ling va yurak kasalliklarini eng so'nggi zamonaviy davolash usullarini oson va qulay tarzda biz bilan birgalikda o'rganing. Albatta, do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang. Sog', salomat bo'linglar.